Hozirgi ayollarning hijobi haqida gapirib bering. Dahshat savol. Musulmon bir-biriga adovat qilishligi haqida aytib bering. U ham o'ta savol. Mu'min o'limdan qo'rqadimi? Hozirgi ayollarning hijobi. Birodarlar, tinglanglar. Bir kuni Fatima onamiz bir janozada bir ayolning janozasini ko'rib qoladi. Bir kishi bir ayol vafot etadigan bo'lsa, uni aniqki g'usl qilib kafanlaydi. Va u ayol bo'ladimi, erkak bo'ladimi kafanlangandan keyin uni a'zolari ko'rinadi, to'g'rimi? Oyoqlari, ko'hriklari ko'rinish mumkin. Ko'rinadi, teyib turadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Al-mayyit kulluhu avra." Mayitning butun tanasi avrat. Qo'li ham, sochi ham avrat. Mayitni siz qaraydigan bo'lsangiz, qo'rqib qaraysiz. Ba'zi odamlar jirkanib qaraydi, ba'zi odamlar mehr ko'z bilan qaraydi, ich og'rib qaraydi. Shunaqa bir odamlar borki, o'zini otasi ham farzand vafot etsa ham kirib yugani qo'rqadi. Hech qachon bir odam mayitga shahvat yoki yomon niyat bilan qaramaydi, to'g'rimi? Shunda Fatima onamiz shu ayolning janozasini ko'rib, u ayolning ba'zi bir tanalari kafanga o'ralganini, ajralib qolganini ko'radi. Shunda aytadiki, ayoldagi ayolni, yonidagi ayolga in mittu vada'u sa'afan nahil fawqi. Agar men o'ladigan bo'lsam, mening ustimga xurmo daraxtining bargini yopib qo'yinglar dedi. Qaranglar, haqiqatan o'lgandan so'ng sahobalar ustiga shu xurmo daraxtini bargini qo'yib qo'yishadi. Savol. Fatima onamiz shu ayolning yopilgan kafanini ko'rib shu gapni aytdi. Agar Fatima onamiz hozirgi musulmonlarning qizini ko'rganda nima degan bo'lar edi? Siz bilasizmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p hadislarda erkak ayol kishining hijobi borligi uyda erkakning erkaklik bor deganini ma'lumoti. Ayol kishining hijobi yo'qligi uyda erkakning erkaklik yo'qligi degan ma'lum alomat beradi. Rasululloh hadis aytganki, "Inna fi akhiri ummati unas yarkabuna ala surj." Mening ummatim oxirida shunaqa bir odamlar bo'ladiki, ular egarlarini minadi. Yanziluna ala abwabil masajid. Ular masjidlarning eshigiga to'xtaydi. Ya'ni u otmas, ular mana markablar. Kimlar? Jumavoylar. Faqat juma kuni keladi, deyapti. Nisa uhum, xafa bo'lmanglar. Rasulohni gapdi. Ularni ayollari kasiyat, ariyat, mailat, mumilat. Ular dedi, yalang'och, kiyimlari tor. Ular zinatlarini ko'rsatadi, tanalar ko'rinib turadi, ulardan hidlar keladi. Yoki kiyganda avrat ko'rinib turadi, ichki tanasi ko'rinib turadi. Rasululloh bir hadis aytganki, sinfani min ahlin nar, ikki tur odam jahannam ahlidan. Ulardan biri annisa shunaqa bir ayollar, kasiyat ariyat, mailat mumilat, ular avratlari ochiq ko'rinib turadi. Ma'ilat mumilat degan Allohning taotidan uzoq va nomahram erkaklarga yaqin dedi. Moyil dedi. Ularning va shu'uruhunna ka asminatil buxtil ijaf. Ularning sochlari xuddi bir tuyaning nima deydi uni? Ha? O'rkach, o'rkachga o'xshaydi dedi. Lekin ayol kishining zinat qayerda? Uni atir sepganligida yoki turli rangli kiyim kiyishdan emas, balki uni odamlarning ko'zidan uzoq bo'lganligi. Ayol kishi xuddi bir tog' kabi. Katta tog', ustida muzi bor. U toqqa qanchalik quyosh tegsa, shunchalik eriydi. Ayol kishiga ham qanchalik nomahram odamlarning ko'zi tushsa, shunchalik zinat ketadi. Shuning uchun agar bir ayol kishi o'zini erini yoki aka-ukasini aytganini qilmasdan, ularga gunohkor bo'lib, ularga isyon qilib, hijob kiymasa, u bilvosini bu ayol. Birinchi bo'lib aka-ukasi yoki ota-enasiga emas, u birinchi bo'lib u ayol Allohga gunoh qilyapti. Alloh azza va jalla uning qattiq javob beradi. Musulmon bir-biriga adovat qilishlik. Musulmonlar haqiqatan hozir bir-biriga adovat, nafrat, keksa saqlashligi bilan ovora. Bu bag'rizdagi yurak qalb deb nomlaymiz. Arab tilida ham buni qalbun dedi. Nima uchun qalb deganda ulamolar aytadiki, u tez-tez qalblanib turuvchi, har xil qalblarga solim turgani uchun va o'zgaruvchan sifati borligi uchun bu yuragini qalb deb nomlashadi.
Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam doim duo qilardi. Allohumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya Allohim, qalblarni o'zgartiruvchi qalbimni o'zing dinini sobit qilgin. Ya musorifal qurub qalblarni yo'llovchi meni qalbimni shariatga, seni to'atinga yo'llagin. Shunda oshonamiz ya Rasululloh, naqadar ko'p bu duoni qilasiz dedi. Shunda Rasululloh aytki, ya Aisha, innal qulub bayna asobi min asobir rahman. Bu qalblar Allohning barmoqlarining orasida turadi. Yuqallibu kayfa yasha, xohlaganday buradi bularni. Shuning uchun musulmon odam o'zining qalbiga nazar solish kerak. O'zining qalbiga nazar solish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytadiki, ala inna fil jasadi mudgha. Jasadda bir bo'lak bor. Ida saluhat saluhal jasadu kullu va ida fasadat fasadal jasadu kullu. Agar shu bo'lak aynisa, butun jasad aynidi. Agar u bo'lak to'g'ri bo'lsa, butun jasad to'g'ri bo'ladi. Ala wahiyal qalb va u yurak dedi. Chunki hamma amal yurakdan chiqadi. Shuning uchun musulmon odam doim yurakka nazar solish kerak. Masalan, Ibrohim alayhisalom bir eslang. Alloh azza va jalla Qur'onda aytibdiki, idja robbahu biqalbin salim. Qachonki Ibrohim alayhisalom Robbisiga sog'lom qalbdan keldi. Sog'lom qalb nima degan? Qachonki siz qalbingizda adovat, nafrat, kek, odam dilg'ashlik bo'lmasligi, yolg'onlar, g'ibatlar, tuhmatlar bo'lmasligi. Alloh azza va jalla Qur'onda aytibdiki, qachonki Ibrohim Robbisini oldiga sog'lom qalbdan kelganda deyapdi. Ibrohim alayhisalom Robbisini oldiga sog'lom qalbdan kelganligi uchun Alloh taolo Ibrohim alayhisalom ikkita narsani beradi. Vattaqad Alloh Ibrohimni xalil, Alloh taolo Ibrohimni xalil qiladi. Ha? Va inni ja'iluka linnas imama, Ibrohim, seni qalbing tozaligi uchun, odamlarga mehring borligi uchun, odamlarga muruvvatli, iltifotli, kechirimli bo'lganligi uchun men seni odamlarga imom qilaman deyapti. Undan chiqdi, siz agar odamlar imom bo'lishni xohlasangiz, odamlarga namuna bo'lishni xohlasangiz, odamlar sizni yaxshi ko'rishni xohlasangiz, odamlarga nisbatan nafratlar, keklarni tozalang. Qalbingizni omon qoldiring. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kun yotsa, patolog yoriladi. Tom yorilib, ikkita farija tushib, Rasululloh sollallamning ko'ksini yorib, qalbini olib, tilladan bo'lgan idishga solib, hikmat suvi bilan yuvadi. Yuvgandan so'ng orqasiga qaytaradi. Nima uchun? Hattoki Rasululloh sollallamning qalbida gunohlarga bo'lgan shahvat yo'q bo'lishligi uchun, hattoki islom dinini ko'tarishligi uchun va odamlarning azorlarini ko'tarib, ularni kechirib, ularni af etishligi uchun. Shuncha Alloh azza va jalla Qur'onda aytadiki, Alam nashru halaka sadrak, ey Muhammad, sizni qalbingiz shodlantirib qo'ymadingmi? Alloh Qur'onda aytadiki, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub", albatta zikrdan qalb xotirjam bo'ladi. Diqqat. Nima uchun Alloh azza va jalla bu joyda zikr bilan jasad xotirjam bo'ladi demayapti? Chunki sizni qalbingiz xotirjam bo'lsa, ana shundan keyin jasadingiz xotirjam bo'ladi. Shuning uchun musulmon odam boshqalarga nisbatan o'zining qalbini nafratlardan, keklardan, dilg'ashliklardan, yolg'ondan, g'ibatdan va shariatimiz harom qilgan narsalardan toza ushlash kerak. Uning uchun siz uyga kirganda uxlashdan oldin bironta bir musulmonga nafratingiz yo'q bo'lgan holatda yotishga yotganingiz to'g'ri bo'ladi. Sunnatda nima? Sunnat uxlashdan oldin